Yana bir marta assalomu alaykum do'stlar. Voqea davomini chiqarishga qaror qildim, chunki hozirgi kunda mana hozir kelib общежитиядан bolalarni nasilni chiqarib ketishyapti. Bu do'stlar, kimda-kim agar xabari bo'lmasa, buni oldingi videoni ko'ringlar, chunki o'sha videoda hamma narsa ko'rsatilgan, aytilgan. 1,5 ming nafar musofirda yurgan o'zbek, tojik, qirg'izlarni turk firmasi oddiy qilib aytganda 2 oydan pulini bermay ko'chaga sovuqqa haydab chiqarishyapti. Mana hozirgi kunda yana manga video yuborishdi. Hozirgina to'g'risini aytsam, hozir o'zimni ham agar hammasi mana shunday bo'laversa, hozir turib o'zim ham boraman, xudo xohlasa do'stlar. Bu yerda turklar nagli aytishyapti, pulinglarni ko'p gapirma, pulingni ham bermayman deb. Kim qanday aytayotganini hozir videoni oxirigacha ko'rsanglar ko'rasizlar. Xullas, emotsiyadaman. To'g'risini aytsam, jamna chotki gapirolmayapman, chunki jahl chiqib. Do'stlar, mana bu video rolikni ham ko'ringlar, qo'ldan kelguncha layk, kommentariya, podpiska tezroq tezroq mana shu tarqatish kerak bu videoni. Ertaga bir katta bir rezonansli voqea bo'ladi, chunki 1,5 ming odamni shunchaki olib bunday kidat qilib yuborish o'ylaymanki to'g'ri emas. Hozir hammasini o'zinglar ko'rasizlar video davomida, oxirida yana. Mana hurmatli do'stlar, hozir mana bu yerda 4ta 5ta gazel olib kelib odamlar majburlab chiqarib olib ketyapti hozir. Metal stroyga. Metal stroy obshitasidan qanday qilmasin chiqarib yuborish maqsad turklarni. Agar metal stroy obshitasidan chiqozib yuborsa bolalarni, hamma bolalar pulsiz qoladi. Boshqa joyga registratsiyaga qo'yilmagan, boshqa joyga qo'yib ham bermaydi registratsiyaga. Bu firma mana shunday o'yin qilyapti. Hali majburlab 1 gazel odamni olib ketdi. Yana 4 gazel odamni olib ketmoqchi. Mana hamma bolalar tashvishda. Albatta yordam berishini biz chin dildan istab qolamiz. Hozir mana shu yerda obchitani kattasi keldi turklardan vakil bo'libdi. Aniq variantni javob aytmadi. Pulni qachon berasan deb bolalar so'radi. Lekin aniq javobini aytmadi. Faqatgina bu obchitani bo'shatishim kerak deyapti. Hamma bolalarni aldab olib ketyapti. Bolalar ketmaymiz desa ham majburlab olib ketyapti. Agar bu obshitadan chiqib ketsak, boshqa yerda registratsiya qo'yilmagan. Hammani yana milisaga talatadi, milisaga beradi, registratsiya yo'q deydi. Patentini to'lolmaydi bolalar. Hammasi qomu qarindoshdan pul olib patent to'lagan hozir. Nahotki pul to'layapti-yu davlatga. Nahotki mana shu hech bo'lmasa Rossiya Federatsiyasi mana shu pullarimizni turkiyalik mana shu firmadan olib bera olmasa. Kechasi ham tinchlik yo'q. Mana hozir 23:05. Axir bular ham issiqqina ko'rpada uxlasa bo'ladi-yu, nima kerak bunda endi insofsizlik qilib. Rossiya Sankt-Peterburg M11 yo'nalishini ochdi. Mana shu musulmonlar, mana shu o'zbek, qirg'iz xalqi, Tojikiston xalqini yigitlari. Lekin oxirida nomardlik qilyapti turk firmasi. Bolalarni pulini bermayapti. У нас нет деньги за общежитие оплатить. Это общежитие арендуемый. Никто вас не собирается выгонять. Все тогда, брат, вам приедет здесь на металлострой. Ты сам поговоришь. Если вам приедет, все люди поговорим, потом едем отсюда. Смотрите, всех у вас там, всех у вас там, меня знают, все. Я тоже знаю, брат. И когда у вас, да, когда у вас что-то случается, у кого-то смерть, у кого-то больницы попали, или у кого-то увезли в полиции, вы всегда я иду помогать, я лично. Поэтому просьба, это просьба. Никто вас не выгоняет. Бизда номер чыкты, айт. Нима кыласыз? Регистрациясын кесин. Если там дюки брашкулум ду чалышыорум ду, общий финансларга языорум. Келемиорум мен, максат одур, яны келемиорум. Түшүнөм мен. Сас, сас. Короче, келмейман деп өптү. Ама өзбекчан түшүндү гапын, а? Келмейман деп өптү бу. Бир дакка.
demayman deyapti. Men deyapti, hozir finanskni rachet qilishim kerak deyapti. Sizlar deyapti, u yoqqa borib ofislarga deyapti, gotov joy bor deyapti, borib yotinglar deyapti. Qaydinglar. Qara, bitta hattoki janjal ham bo'lyapti pastda. Darvozadan chiqarmaymiz deyishyapti. To'g'ri qilishadi. Chunki 2 oylik puli ham chiqish pullari ham bu ozmoncha degan pul emas. Pulni olgandan keyin insonlar o'z davlatlariga ketishadi-yu. Kimnidir onasi kasal, kimnidir otasi kasal, kimnidir farzandi kasal, ko'z tikib turibdi. Otam qishda kelar deb o'tiribdi bolalar. Lekin bu yerda halol peshona terisidan ishlagan pulni hech kim bermayapti, hech kim qiziqmayapti. Biz iltimos qilamiz Rossiya Federatsiyasi, daje O'zbekiston Respublikasining elchixonalari bor. U yerda faoliyat ko'rsatayotgan tashkilot xodimlari bor. O'shalardan iltimos qilamiz, qolaversa blogerlardan iltimos qilamiz yordam berishlarini. Bizlarga yordam berishadi degan umiddamiz. Hamma pulni oladi albatta, biz o'z yurtimizga sog' omon xudo xolasa qaytamiz degan umiddamiz. Когда будет зарплата? Пока я не знаю. Пока не знаю вам? Зачем мы 2 месяца работали, зарплата не обещает? Сколько денег ждать надо? Сколько денег ждать надо здесь? Уже 15 дней ждите каждый день. Каждый день ФМС приедет туда-сюда. Раньше на работали, никогда не приехали ФМС тоже. А сейчас работа нет. Все каждый день туда-сюда, бля, заебали уже. Ты не болтай, ничего не получишь. Много не разговаривай, понял? Зачем много не разговаривай? Я тоже человечески поговорю, брат. Место готовили в Ушаках. В Ушаках место готовили, потому что многие... Учил, пойду. Достал, мы говорим, что нагле это ябты. Хохла, ну, пулинием бермеем зеп, как я промадеп. Ушак апла, достал, кушу бурлигде, кулленки гунча лайк. Кейн рухтар катыш. Чунки... 1.5 ming kishini shunchaki pulini bermaslik 2 oyda. Yana mana bunday kelib nasilni chuqurib o'rish, boshqa joyga olib ketish, yoki tushunarsiz nimalar bo'lish, bu to'g'ri emas. Hech bo'lmaganda shu kattasi kelib tushuntirish kerak edi. Mana shunaqa voqea bo'lyapti, unaqa bo'lyapti deb har xil bahonalar topmay. Bu voqeani shunday qoldirmaymiz do'stlar. Hammasini o'zingizlar ko'rasizlar. Voqea davomidan xabardor bo'lib turinglar. Qo'ldan kelguncha ertaga o'zimiz boramiz. Do'stlar, kuch birlikda o'sha gaplar ولن که گونچه لایک کامنتاره، ازیلا ده فکریلار ده کامنتاره گذیلا، کبچلیگان سوال بیربت، بو واقعه خیر ده بله یابت ده بیوسلا سان پیتربورگ شهر ده بله بود یابت، ترک فیرما ده، شو ازبک، توجیک، قرغز لشلگام جویدن، یکی اولیگان اولشام میابت، و اینو کیچاسی من حاضر ساعت 11 دوستلا، من شو 11 کیچاسیم. Tinch joyga yotgan joyda mashina turg'izib, nasilni boshqa joyga olib ketishyapti. Ko'chirishyapti, nimadir qilishyapti. Tushunarsiz hamma narsalar do'stlar. Qo'ldan kelguncha razbiratsiya qilamiz hammasidan. Voqea davomini ko'rib boringlar va o'zingizlarning fikrlaringizni albatta kommentariyaga yozinglar do'stlar. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Bulgusi videolarimizni qo'llab-quvvatlab ko'rib davom etinglar. Bunaqa voqealar qaytarilishi kerak emas boshqa do'stlar. Xayr, ko'rishguncha.